Assalomu alaykum, Kenjatoy magazin obunachilari. Kenjatoy magazinimizda yangilikni yana zo'ri, zo'rdan zo'rini chiqardi Kenjatoy, bilasiz axir. Kenjatoy baribir oldinda nishasam. Скидка ni вообще zo'ri, bomba umuman. Nima qaranglar. Bunda belanchakimiz. Baland, 60 oyoqlar ham bor. Komplekt beshikimiz, to'g'ri bola salondan tayyor. Ходунок i, vannasi, bu shezlongni подарок ham buni. Galasda u nima qilinglar klassika. Зимний, bunda sumkali, belindamazatorlar ham bor. Zo'ri ish qilib. Buna nishab ikki bola mindesangizlar ham ko'taradi. Buni narxi dim qiziq buni narxidan. Kelasizlar 2 million 650 ming so'm pulni berasizlar. Плюс доставка бесплатный. To'g'ri. Shezlonglar подарка qilib 2 million 650 ming ichida. Kelasizlar Kenjatoy magazin bir-bir narx bo'yicha bir-bir oldinda keladi, bilasizlar endi.